Demek Milham Barjumi içsem içemem mi? Tat koring. Siz o'zingizni bardamroq hissetasiz. Barjumi, Triksu, Gruziya afsonasi. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin xullasin yaratganigam o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor. Kimlardir nom berib ko'rsatmoq bor. Ko'ksinga tiq qadab eslatmoq bor. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmoq bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sevda, bugün vaqtingiz bormi? Nimaga? Bir ikkita ma'lumotlarni to'ldirishimiz kerak edi. Kasalxonada bo'lganingiz uchun bezovta qilmayotgandim. Menimcha, endi ishga chiqdingiz shekilli, a? Ha, ishga chiqdim. Vaqtim bor. Unaqada bir soatlardan keyin ofisda ko'rishsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Doniyor, bu ishlarni o'zingiz qilsangiz bo'ladi-ku. Sevdoning ishi bo'lmasa bu. Bu o'zi boshqa ma'lumotlarni to'plash kerak. Bilaman, bu mening ishim. Lekin maslahatlashib qilaylik deyapman-da. Mayli, mayli, men yordam beraveraman. Ha, mayli, o'zingiz bilasizlar. Kelishib ishlaringlar. Bu ishlarni tezlashtirishimiz kerak. Davron aka kecha shu haqida gapirib qoldilar. Qodirxon aka kecha shu mavzu haqida so'rabdilar. Qachon natija bo'ladi deb. Birgalashib ishlashimiz kerak. Shuni ustida ishlayapmiz. Biz ham shuni harakatidamiz. Xudo xohlasa, tez orada yaxshi yangiliklar bo'ladi. Sevdo, anavi gen haqida o'rganib chiqdingizmi? Telegramdan sizga jo'natgandim-ku. Ha, ko'rdim. O'shalarni bugun o'rganib chiqaman. Ha, yaxshi. Mayli, Doniyor, unda bir soatda telefonlashamiz. Xo'p. Ketdik, xo'p. Dildora. Hozir. Labbay dadasi. Obidjon qochib ketibdi. Voy, bo'lishi mumkin emas. Ertalab nonushtasini o'zim olib chiqib berdim-ku. Ana, qara. Endi nima qilamiz, dadasi? Na telefoni bor buni. Shuning uchun sizga aytgandim, oshirib yuboryapsiz dedim, eshitmadingiz. Mana oxiri nima bo'ldi? Men sizga necha marta aytdim? Bunchalik qattiq turmang dedim. Mana shu yo'l bilan oxiri qochib ketibdi. Bo'ldi qil. Endi qayoqdan topamiz? Bo'ldi qil dedim senga. Bor ichkariga kir, topamiz. Shunaqa degin. Ha. Juda ham chigal vaziyatdaman. Bu vaziyatdan chiqib ketmasangiz bo'lmaydi.
O'z aytgandingiz-ku, agar biron nima bo'lsa, seni o'zim olib chiqib ketaman deb. Pul olyapsan, ha? Onam kasal deb kelding. Davolatdik. Mandan yana nima xohlayapsan? Bu ishlarni o'zing hal qil. Agar meni bu vaziyatda olib chiqmasangiz, orqamda siz turganingizni hammaga aytaman. Shunaqa-da. Menga qara. Uni qanday davolatgan bo'lsam, xuddi shunday oldingi ahvoliga olib kelib qo'yaman. Qo'limdan kelishini bilasan, ha? Shuning uchun yaxshi qiz, o'ylab ishingni qil. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Yo'qol. Tinchlikmi, Kumshapa? Ha, tinchlik. Biroz gaplashadigandim. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Ishxonada gaplashishga imkon bo'lmayapti. 2-3 kundan beri kuzatib yuribman. Nimagadir kayfiyatingiz yo'q. Nimadir muammo bormi? Ukingiz yaxshi bo'lib qoldilarmi? Ukam o'sha. Muammoga kelsak. Endi buni muammoyam deb bo'lmaydi. Davron akani uydan ketdik. Nega? Yoki haydashdimi? Yo'g'e, nimaga haydashadi? Shunchaki u yerda turishni xohlamadim. Noqulay bo'ldi. Nimaga ortiqcha gap gapirishdimi? Axir u yerda sharoit yaxshi edi. U kezgi dori-darmon bor edi. Hamma narsa qilib berishayotgandi. To'g'ri. Ularga rahmat aytaman, hamma narsamni qilib berishayotgandi. Endi baribir yashab ko'rmaguningizcha bilmas ekansiz, Kumushapa. To'g'ri. Hozir Dilafruzlarning uydaman. O'sha yerda turibmiz. Dilafruzning dadasi uylanganda, menimcha. Ha, uylangan ekanlar. Lekin ular ham yaxshi ayol ekanlar, bizni yaxshi kutib olishdi. Xullas, hozircha hammasi yaxshi. Lekin bekor ketibsiz. Baribir xo'jayin yaxshi odam. Ja unaqa gapni ko'paytiradigan odam emaslar. Shunaqa bo'lib qoldi-da endi. Aytishadi-ku o'zi, mehmonni hurmati 3 kundi. Baribir o'zimizni uyimizga yetmaydi hech qaysi. To'g'ri aytasiz. Hozir men muzqaymoq olib kelaman, birga yeymiz, xo'p? Hozir. Shartmas edi. Qayoqqa ketdi endi bu bola? Oyi. Nima bo'ldi? Sizga yaxshimisiz? Tinchlikmi, oyi? Uking qochib ketibdi. Nima? Qana qilib qochibdi? Eshigi yopiq turibdi-ku, unaqa bo'lishi mumkin emas, qana qilib qochadi? Oynadan chiqib ketibdi. Endi qayerda ekan? Qayerlarda yurgan bo'lsa endi bu? Dadam ham oshirvordilar de, oyi. Ming marta aytdim, oshirvoryapsiz deb. Eshitmadilar.
sal ozgina erkinlik bering, shu bolaga ham mehr bering dedim. Keyin bilasam hech narsadan qaytmaydi. Mana oqibat. Qochib ketibdi. Qayerlarda yurgan bo'lsa endi bu bola. Ey xudo, o'zing asra. Mayli oyi, qaytib kelib qolar. Qaytib kelmaydi. Chunki qaytib kelsa nima bo'lishini biladi. Ey xudo, bolam nasra. Oyi, mayli bo'ldi, qo'ying. Yuring undan ko'ra ichkariga. Sal o'zingizga borasiz. Iroqo. Yuring. Opasi ham bormi? Kelaman demayaptimi? Menimcha hali beri kelmasa kerak. Chunki dadasini uylanishini eshitib ketib qolgandi. Ha, endi uylanadi-da. Otasi hali yosh ekan. To'g'ri, biz ham tushuntirmoqchi bo'ldik, lekin o'zi tushunmadi. Bilasiz-ku, o'zi qaysar. Eshitishni ham xohlamadi-da, ketib qoldi. Hech kim bilan xayrlashmadi ham. Hatto Telegramdan yozsam ham javob bermayapti. Yaxshimikan shiqilib? Yaxshi bo'lsa kerak. O'zini hech kimga xafa qildirib qo'ymaydi baribir. U yerda ammasi bor, qarindoshlari bor. Bir o'zi emas, tashib qo'yishmaydi uni. To'g'ri. Ha, unaqa bo'ladigan bo'lsa yaxshi. O'qish qolib ketdi, shuncha ish qolib ketdi deyman-da. Ha, o'zi u azaldan o'qishga qiziqmasdi. Menimcha endi u mazza qilib yuribdi. Bu yerda ham yo'q. Ko'rdingiz dadasi. Siz keragidan ortiq qattiqqo'llik qilardingiz. Ana, hatto uyga ham qaytmayapti. Kechadan buyon qayoqda yurganini ham bilmaymiz. Bechora bolam nima yeb, nima ichyapti? Xayolim butkul shunda. Shu ham sizni bolangiz-ku. Hech bo'lmasa ozgina mehr bersangiz bo'lardi shu bolaga. To'r devor ichiga qamab qo'ydingiz. Mana oxiri nima bo'ldi? Endi nima qilamiz? Qayoqdan topamiz? Hali sog'-salomat yurgan bo'lsa bo'ldi. O'shanda ham bo'ldi dedingiz, aralashmadi dedingiz, gapirgani qo'ymadingiz. Oqibatini ko'ryapsizmi endi? Ovozingni o'chir dedim senga. Men uni qayerdaligini bilaman. Agar taxminlarim adashtirmayotgan bo'lsa. Qayoqda bo'lishi mumkin? Hozir men senga uni qayerdaligini aytaman. Faqat savol bermaysan. Tushunaman. Ichingda nima o'tayotganini bilib turibman. Menimcha, Abduvaqt oldiga ketgan. Uni oldiga borib ko'raman. Shuncha ishdan keyin u yoqqa bormasa kerak dadasi. Axir shuni orqasidan uyga qamab qo'ydingiz-ku. Biron bir o'rtog'inikiga borgandir. Men senga jim bo'ldim. Aniq o'sha yerda u. Sen uyda qolasan, men o'zim borib kelaman. Setorani har bir qadamiga sen javob berasan. Xo'p bo'ladi, xo'jayim. Tushunding? Kesinlar, kesinlar. Menga qarab o'maras. Polis to'g'ri. Bo'lar Muzaffar, Jahongir. O'g'lim qayerda? Gapir, sandan so'rayapman. Gapir. Ey, sen otasi bo'lib turib, o'g'ling qayerdaligini bilmasang, men qayerdan bilay? Jahongir, sen bilasan. Yo, sen bilasan. Ko'rdingmi, hech kim bilmasa ekan. Bilib qo'y. Agar o'lim sanda bo'lib turib, unga biror narsa qiladigan bo'lsang, bilib qo'y. Seni so'yaman.
qamoqda chirisam ham so'yaman. Yo'q. Menga qaralaring. Buni o'g'lini tezroq topinglar. O'zimizni dachaga olib. Faqat sezib qolmasin. Abduvoqt aka ham chaqiryapti degan. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Uchib keladi. Tushunarli. Sitoraning ishini hal qilgin. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Nima qilyapsan? Voy. Haliga rasmlarimni joylashtirayotgandim. Mayli, mopa. Bolaligimdan orzu qilardim. Xudo xolisi, o'zim alohida xonam bo'lsa, mana shunaqa chiroyli qilib rasmlarimni joylashtiraman deb. Ha, mayli, qo'yaver. Siz jahlingiz chiqmaydimi? Yo'q, nimaga jahlim chiqadi? Bu ham sani xoning, sani uying. Bemalol qo'yishim mumkin. Xo'p, rahmat opa. Sizning rasmlaringiz bo'lsa, bering, siznikini ham qo'yib qo'yaman. Yo'q, men bunaqa narsalarga qiziqmayman. Ha, tushunarli. Bo'ldi, bemalol ishini qilaver. Haliga Dilafroz opa ham kelib qoladilarmi? Bilmadim. Menimcha hali bir kim masala kerak. Chunki u yerda o'qishga kirdi. O'qishni shu yerda davom ettiryaptilar. Ha. Tushunarli. Ishini qilaver. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kirsam maylimi, Xudo xola? Kiring. Marhamat. O'tiring. Sizdan uzr so'ragani keldim. Biroz shoshib qaror chiqazib qo'ydik. Oldingizda xijolatdaman. Hech narsani o'ylamabman. Vaziyatga ishonib qopman. Keyin bilsak, surishtirsak, hammasi uyushtirilgan bo'lib chiqdi. Agar mendan xafa bo'lgan bo'lsangiz, uzr. Shu narsani sal oldinroq o'ylash kerak-da, Malikaxon. Sizlarga necha marta tushuntirishga harakat qildik. O'g'lim bunaqa ishlar qilmaydi dedim. Foydasi bo'lgani yo'q. Tushunish tugul. Hattoki eshitmadinglar ham-ku. Vaziyatni ko'rdingiz-ku, Xudo xola. Ko'rdik. Bizni ham tushuning. Shunga ishonib qoldik. Haligi qiz eshigimizgacha keldi. Keyin kasalxonadagi uni akasi, xullas Farg'jonni tan olishlari, hammasi. Mani o'rnimda o'zingiz bo'lsangiz ham ishonardingiz. Lekin men oldin surishtirardim. Surishtirdik, keyin qadam qo'yardim. Rost bo'lib chiqib keldi-ku. Bir odamni yomon qilishdan oldin yaxshilab surishtirish kerak edi. Ishonchingiz komil bo'lgandan keyin bir qaror chiqarishingiz kerak edi. Xudo xola, menimcha bizda hech kim surishtirmagan bo'lsa kerak. Biz ham hamma yo'lni qo'llab ko'rdik. Mayli. Bo'lar ish bo'ldi. Sal qolsa Madina xon bilan Farruxjonni oilasini buzib tug'ilajak farzandimizni yetim qilib qo'yardingiz. Nima? Farzand? Kim farzandini? Kim bo'lardi? Farruxjon bilan Madina xonida? Bizning nevaramiz?
Ahali Madinaxon homiladormilar? Aytdim. Kasalxonaga tushgani, shirinlik yeganlari. Uy, shuni vaqtliroq o'ylamaman. O'zi o'yladim. Lekin unaqa bo'lmasa kerak edi. Vaqtliroq o'ylash kerak edi. Necha haftalik Xudo xola? Xudo xohlasa bir oydan oshib, 2 oylik bo'lib qoldi. Lekin siz Madinaxonni o'ylamadingiz. O'zingiz obro'ingiz o'yladingiz. Agar ozgina bo'lsa ham Madinaxonni o'ylaganingizda bunaqa qilmasdingiz. O'yladim, hammasini Madinaxon uchun qildim. Sizlarga tushunmayapman. Muhimi hammasi o'tib ketdi, ortda qoldi. Ortda qolgani ham rost bo'lsin. Bu bolani nima ishi bor ekan bizda? Bilmadim, xo'jayin. Ko'ramiz. Assalomu alaykum. O'tir. Tinchlik, mukam. Nima ish bor edi? Yer masalasida gaplashib olishimiz kerak. Xo'p. Bu to'g'risida Otaxon bilan gaplashdim shekilli. To'g'ri, Otaxon bilan gaplashibsiz. Lekin bu ishni men hal qilishim kerak edi. Aksiga olib, cho'zilib ketyapti. Shunga Otaxonni jahllari chiqyapti. Ha, jahllari chiqdi degan. Shunga aka, kelishsa dedim sizga. Mayli. Kelishsa kelishaveramiz. Har holda sen yaxshi bo'lasan. Seni hurmat qilaman. Yigitni so'zi yerda qolguncha bu qani shoh sinsin dedi to'rimim Zafar. Va, to'g'ri, xo'jayin. O'sha biz kelishgan narxga yeri bizga o'tkiza qolgan aka. Yo'q. Bizda ham qolib ketmaydi. Mayli. Seni bu ishingni hal qilib beraman. Sanam, men aytgan ish qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Hal qilasan. Endi mabodo bo'lsa deyman-da. Mayli, roziman. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Aka, yaxshilab o'ylab ko'rdim. Yerni hal qilib bersangiz bo'ldi. Besh tashi. Kelishdik. Kelishdik. Muzaffar Labi. Hamma hujjatlarni rasmiylashtirib, Otaxon nomiga o'tkaz. Xo'p bo'ladi. Kuyov bolani so'zi yerda qolmasin, a? Jafa, ertaga yoki uzog'i bilan indinga senga aloqaga chiqaman. Hujjatlarni to'g'rila. Xo'p. Bo'ldi. Akalar, rahmat sizlarga. Menga ruxsat. Muzaffar O'zimizni odatiy ish qildingmi? Ha. Mana xo'jayin. Men. Yaxshi. Kerak bo'lib qoladi. Ketdik. Voy, nimaga vaqtliroq aytmaysiz? Axir bu xursandchilik-ku. Nima? Men sizga yomonlikni ravo ko'ramanmi? Aytishga fursat bo'lmadi, kenaye. Voy, keyin gaplashamiz degandan ko'ra aytsangiz, birog'iz, balki tushunardim. Aytishga harakat qildim. Necha haftalik? 2 oydan o'tdi. Ey xudo, yaxshi ahvolingiz? Yaxshi. Nima yegisi kelyapti, shokoladmi? O'sha kuni japaq qost tushirayotgandingiz xayolimga kelmaganini qarang. Uyimiz shokoladga to'lib ketdi. Lekin shokoladni ko'p yemang, ko'p ziyon.
qonni quyuqlashtiradi. Ko'proq meva cheva yeng, xo'p? Hozir vitamin bo'ladi bolaga. Meva cheva yesiz. Meva cheva ham yeyapman. Yaxshi. Juda xursand bo'ldim. Akangizga aytsam, ular ham xursand bo'lib ketadilar. Ular ham. Bu kunlarni qancha kutdik axir. Sal qolsa sizni ajratib yubordim. Shuning uchun ham ketmayman dedim-da, kenaye. Mendan xafa bo'lmadingizmi shiqilib? Boshida tushunmadim, to'g'risi biroz xafa ham bo'ldim. Keyin bilsam gap bu yoqda ekan hammasi. Hammasi yaxshilikka. Rostdan ham menga tushuntirishingizga, aytishingizga imkon bermadim. Sizni asabiylashtirdim. Ko'p siqildingiz. Endi asabiylashish mumkin emas, bilasiz-a? Doktor aytdi. Ha, aytishdi. Aha. Bu yog'iga o'zingiz ehtiyot qiling. Kichkina mehmonni eson-omon dunyoga keltiraylik. Xudo xohlasa, 3-4 kunlarda sizlarni uyga chaqiramiz. Yarash oshiqmoqchimiz akangiz bilan. Mazza qilib o'tiramiz. Xo'p. Mayli, men keta qoling. Akangizga aytmay keluvdim. O'sha xabarni o'zim aytaymi yoki o'zingiz aytasizmi? Agar yo'q demasiz, o'zim aytaman. Mayli, keta qoling. O'tirsangiz bo'lardi. Yo'q, yo'q. O'zi qayningizga yoqmayapman, sezdim. Yuring, kuzatib qo'ying, sekin chiqaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, tinchlikmi? Bu yerlarda nima qilyapsan? Sendan bir xabar olib ketay deb keldim-da. Ha, yaxshi. Biz ishlar qanaqa ketyapti? Yaxshi, bo'lyapti. Abduvohni yonida yuribman. Ha. Hozircha saytga vazifalarga o'tmadim. Sabab? Bilasanmi? Imkon bo'lmayapti. Lekin imkonni topishim bilan hamma ishlarni bajarayapman. Ortiqcha ishlarga aralashmayapsanmi? Yo'q. Nimaga aralashaman? Bilasan, mana Roshan. Hammasi o'sha sana aytganingdek kelishganimizdek bo'lyapti. Bo'lmasa yaxshi. Tezroq bir yangilik qilarsan-a? Albatta. Shuni harakatidaman. Senga ishonaman. Senga ishonganim uchun. Seni shu vazifaga qo'yganman. Xudo xohlasa, albatta ishonchingni oqlayman. Mayli. Yangilik bo'lsa, xabar berarsan. Xo'p. Charchamagin. Yaxshi etvoqin. Bo'pti, Ravshan. Sog' bo'l. Xudoga shukr. Hech narsani sezmadim. O'kizdan xavotir olmay. O'zimiz qarab turibmiz. Rahmat sizlarga. Voy, nega rahmat deysiz? Siz bemalol o'qishlaringizga borib kelavering. Biz esa o'kizga qarab turamiz. Voy, yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingiz charchab qolmadingizmi? Bo'ladi. O'kinda xabar olib chiqyapman. Voy, ovora bo'lmang, xola. O'zim qarayman. Nega ovora bo'laman? Baribir etlabdan kechgacha uydaman. Sen ishdasan, o'qishdasan. Vaqting bo'lmaydi. Rahmat, xolajon. Xudo xohlasa, bu yaxshiliklarni albatta qaytaraman. Mayli. Kiyimlaringni almashtirib tush, choy ichamiz. Keyin qizlar bilan ozgina ish bor. Yordam berarsan? Xo'p, bo'ladi. Qizim, qani yur, choy damlaymiz.
Xo'jayin. Jahongirni bekor setorani oldiga qo'shdingiz. Chunki bu ishlarga aralashmayman deb turgandi. Baribir bu yordam bermasa kerak. Bilaman. Bilib turib qildim. Hozir u bu ishga aralashmaydi. Keyin u menga uni haydashimga yaxshigina sabab bo'ladi. Ha. Haydayman deysizmi? Yo'q, o'taman. Yoqmayapti. Bu ketsa o'zini aybi bilan ketadi. Biz esa oppoqmiz. Ha, unaqa bo'ladigan bo'lsa yaxshi, xo'jayin. Menga qara, Muzaffar. Setorani o'zing qarab tur. Yana bir narsani boshlamasin. Bir narsa sezsang, darrov xabar ber. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Oyi? Ha, qizim. U bu yerga ketyapsizmi? Hmm. O'rtoqlarim bilan gap bor. Hmm, juda chiroyli bo'lib ketibsiz. Rahmat. Oyi, boya ovqat qolmaganmidi nabodo? Nimaga qizim? Qorning ochdimi? Biror nima pishirib beraymi? Yo'q, menga emas. Hmm. Sevda opam telefon qiluvdilar. Ukamga tushlik berib turing deb iltimos qiluvdilar. Yana boshlayapsanmi? Kecha nima dedim? O'sha cho'lon oldiga kirmagin dedim-ku. Yaqinlashma umuman. Jon ketaydi, berma hech narsa. Oyi, kecha ham hech narsa yemagan. O'zi kasal bo'lsa. Qaytanga yaxshi qarasak, oyoqqa turib ketadi-ku. Senga nima? Oyoqqa turadimmi, o'ladimmi? Senga nima? Ishing nima? Oyi, nega rahmingiz kelmayapti? Rahmim kelmaydi. Meni bolammi? Rahmim keladi. Seni ham rahming kelmasin. Tushundingmi? Yana men ketganimdan keyin likillab ovqat-poqat olib kirib yurmagin. Tushunarlimi? Bo'pti. Sizga gapirganni baribir foydasi yo'q. O'zicha aqlli bo'lib qolgan. Kayfiyatimni tushirib yubordi. Ha, Sevda, bu yerda nima qilyapsan? Kumush opa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uy ko'rgani kelgandim. Qanaqa uy? Ijaraga uy olmoqchi edim. Nima qilasan ijaraga uy? Ukamni olib alohida chiqib ketmoqchiman. Dilafruzni uyi uchun. Yoqmayapti opa. Ukamdan xavotirdaman. Ukam bechora u yerda qiynalyapti. Hammasi yaxshi deb turuvding. Shunaqa tuyulgandi. Menimcha oyisiga bizni borganimiz unchalik yoqmadi shekilli. Gap ko'paymasdan vaqtida chiqib keta qolaylik. Hozir alohida chiqib ketsin. Ukinga qaraydi. O'zim qarayman. Ha, ish nima bo'ladi? O'qishlaring nima bo'ladi? Sen o'qishdalik paytingda o'kin bitta o'zi qolib ketadimi? Axir uni oldida har doim bitta odam bo'lish kerak-ku. Qarab turish kerak. Bilmadim, opa. Balki ishni ham, o'qishni ham yig'ishtirarman.
pulchi? Ijara haqqi, yeb ichish bor, dori darmon bor. Sen o'ylaganchalik oson emas alohida yashash. Hammayli birga bo'lar. Avval uy topaychi. Balkim kelasini ham iplab ketarman. Sen yaxshisi Davron akamni uyiga qaytgin. Oilalari o'zlari qarab beradilar. Nima qilasan hozir? Bunaqa qiynalib yurib. O'zingni yomonlarga tiqib. Yo'q. Yetar endi shuncha hammaga og'irligim tushgani. O'z hayotim, o'z muammolarim bilan yashamoqchiman. Birorta tanishingizda mabodo uy yo'qmidi? Sizni shunga chaqirgandim. Uymi? Uy, kimda bor edi? Ha, bir qo'shnim uyini ijaraga beraman deb turgandi. Xohlasang gaplashib ko'raman. Yaxshi bo'lardi. Gaplashib ko'ring. Hozir telefon qilich, to'xtab tur. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Men qo'shnis Kumushman. Ha, Kumush, qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Haligi uyni hali ijaraga hech kimga bermaganmidingiz? Yo'q, hada. Bir oyla kelib ko'raman degandi. Hali kelishmadi. Borib ko'rsak bo'ladimi? Dugonam kerak bo'lib qolgandi. Ha, mayli. Hozir uydaman. Vaqtingiz bo'lsa keling. Yaxshi bo'lardi. Hozir boraman. Xo'p. Ketdi uyda ekan. Voy, yaxshi bo'pti. Uyni ko'ramiz, ma'qul bo'lsa olamiz. Qorningiz ham ochib ketgandir, a? Kun bo'yi hech narsa yemadingiz. Qani oling. Oyimlardan xafa bo'lmang. O'zlari unaqa yomon ayol emaslar. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da. Sizga ham yaxshi qara olmayapmiz. Doktorlar yaxshi parvarish qilish kerak deyshgan ekan. Lekin biz sizga yaxshi e'tibor bera olmayapmiz. Bizdan xafa bo'lmang. Xudo xolisa o'zim sizga qarayman. Opangiz yo'q paytlari o'zim sizga ovqat berib turaman. Xo'pmi? Mana oling. Yana ozgina yeng. Hali hech narsa yeganingiz yo'q-ku. Ha, suv ichasizmi? Hozir. Yanichasizmi? Agar biror narsa kerak bo'lsa, men yana kiraman, xo'p? Assalomu alaykum, oyi. Vahri qaytibsizmi? Nima bu? Ovqat. Ko'rib turibman ovqatligini. Nima degandim? Kirma o'shani oldiga deganmidim?
Gapim ta'sir qilmayaptimi senga? Oye, qarab turmaymiz-ku. Nima, bir kosa ovqat bilan kamayib qolarmidik? Aqlli bo'lib qopsanmi? O'zicha o'shalar kelgandan beri o'zgarib qolding. Oye, men nima qildim? Ovqat ham uvol qilibsan. Itga ber. Sen qatdan paydo bo'lib qolding. Sevdon onasi o'lganda, uni boshiga kulfa tushganda, ukasi og'ir ahvolda yotganda qayerda eding? Amakisini uyiga sig'magan. Meni uyimga sig'armidi? Boshqa ish topsangiz bo'lmaydimi? Tinchgina odamlarga o'xshab yashasangiz bo'lmaydimi? O'zim bilaman qanaqa yashashni. Sizdan so'ramayman. Bandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Bandasin qo'llasin yaratganigam. O'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksingga tiq qadab eslatmog'i bor. Kimlardir nom berib kesatmog'i bor. Ko'ksingga tiq qadab eslatmog'i bor. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin. Sen kim eding deya muzlatmog'i bor. Hayotda hech kimga kuning qolmasin.